Assalomu alaykum qizlijonlar. Diffreza Turkiy kanaliga xush kelibsiz va meni ismim Sabi Muslimka, ya'ni kanalimning ismi. Xullas qizlijonlar, men sizlarga bugungi Diffreza officialni, Diffreza brendini mana bunday ro'molni ko'rsatmoqchiman. Bu ro'mol ikkiga bo'lib tikilgan ro'mol. Yarmi mana bunaqa, yarmi esa bunaqa. Xullas juda ham ajoyib. Materiali esa jersey materialdan qilingan. Toshli, har doim aytib o'taman, toshli anaqa ro'mollar hech qachon tosh tushib qolmaydi. Juda ham kachisvasi yaxshi, pulligi stoyit. Sharf o'ramini ko'rsataman. Mana bu yarmidan pastroqda orqa tomonidan buni mundoq qilib olib kelamizday, mana bu yerdan o'tkazamiz to'nog'ich, ya'ni to'nog'ichmas, bunaqa ignacha bilan. Ignacha bilanmi, ignacha bilanmi? Xullas, keyin qarama-qarshi qilib o'tkazamiz. Agar bunaqasiga o'tkazsanglar tushib qolishi mumkin, o'shaning uchun qarama-qarshi qilinadi. Keyin esa qolgan tomonini ikki tomoni bir xil olinadi aytgancha. Keyin keyingi tomonini esa mana bunday olib kelamizda o'tkazamiz orqa tomonidan. Va mana bu yerini chiqazib olamiz deb, mana bu o'tkazilgan joyini yopib mana bu yerni to'g'irlab, keyin esa to'nog'ich o'tkazib qo'yamiz. Mana shunaqa qilib, keyin esa orqaga tashlaymiz bu tomonini. Oldini to'g'irlab. Mana shu holatga keltiramiz. Chiroyli holatga keltiramiz. Mana shunaqangi chiroyli o'ram mavjud bo'ladi. Mana sizlarga orqasini ko'rsataman. Hozir sizlarga pastki tomonlarini ham ko'rsataman. Qanaqa turishi, mana bunaqangi uchli bo'lib turadi. Juda ham chiroyli. Mana shunaqa. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va meni ideyam yoqdimi, yo'qmi sizlarga albatta kommentariy qoldiringlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Yangi yana keyingi videolargacha ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Xayr.